Have you ever felt? Are you listening? Damn. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Saloqlaring yaxshimi? Charchamayapsizlarmi ishlar bilan? Xo'p, bu birinchi dars. Biz Instagramda maska yasashni eng oddiy yo'li bilan tanishtirsam, hozir sizlarga Instagramda maska yasashni eng oddiy yo'li uchun bizga mana bunaqa yuz kerak bo'ladi. 360 gradusli yuzi shakli. Bu rasmni meni Telegram kanalimdan ko'chirib olsalaring bo'ladi. Shunchaki kanalga kirib, poistga 360 deb yozsalaring o'zi chiqadi rasm. Xo'p, bo'lmasa boshlasak. Demak, oddiy tekstdan boshlasak. Photoshopni ko'pchilik bilsa kerak ishlatishni oddiy holatlarda. Demak, udalit qilamiz, tekst yozamiz. Xohlagan narsalarni yozsalaring bo'ladi. Misol uchun men ismimni yozaman. Username yozib. Sabachka. Ozgincha kattalashtirib olmasam, ko'rishga qiyin bo'ladi. Men username yozdim. Bilsalaring, ko'pchilik qizlar yasattirgan o'ziga mana bu yuzini mamutiga qo'yib oladi. Yoki bo'lmasa ba'zilarniki bor, men Yevropada, Rossiyadagi blogerlarni ko'rganlarim bor, bu yog'iga qo'yib oladi. Asosan 70% da mana bu yerga bunday shaklda qo'yishadi. Shu holatda qo'yib olishadi. Username ni yasashadi. Men uni qilib emas, просто tak yuzini mamutiga qo'yib shunchaki obraz uchun qo'ydim. Xo'p. Demak, so'z yozamiz, yuzi shaklini, mana buni joyini to'g'rilaymiz. Keyin buni pastga o'chiramiz. So'zni o'zi qolgandan keyin Ctrl Shift S saqlanib qilamiz PNG formatda. Men o'zi saqlanib qilib bo'lganman. PNG formatda saqlanib qilib, misol uchun bir nomer yozaylik. Bir sayt ekan, 2 yozamiz. PNG formatda saqlanib qilasizlar. Bo'ldi. Endi bizga Sparks R Studio kerak bo'ladi. Sparks R Studioga kirsalaring. Bu studiyani ko'chirish silkasini qayerdan ko'chirib olish mumkinligini men silkasini videoni tagida qoldirib ketaman. Bemalol kirib ko'chirib olishlaring mumkin. Programma полный bepul, pullik joyi umuman yo'q. Faqat programmani o'rnatish uchun sizlarda Windows 10 operating sistema bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasa Macintoshniki ham, Macintoshning oxirgi versiyalari ham bo'ladi. Lekin Windows 7 da ustanovka bo'lmaydi yoki XP larda 2013, 2014 versiyalarida ham ustanovka bo'lmaydi. Windows 8.1, 8, Windows 10 bo'lsa agar bemalol o'rnatishlaring mumkin. Bu programmada ko'p funksiyalar bor. Biz 0 dan boshlaymiz, plus bossak. Hop, programma ochdim. Uzr so'rayman, angliyskida unchalik talaffuzim yaxshi emas, keyin o'qishni ham yaxshi bilmayman. Abech bunga kiramiz. Abech proyektlarni qo'shish bo'lsa kerak, adashmasam o'zbek tiliga hisoblaganda face mesh degani bor, shuni bosamiz. 2 marta bossak ochib beradi. Men bu yerda pastda rasmni, bu yerda ko'rinishini tanlasalaring bo'ladi. Mana to'g'ridan ko'rsak. Keyin bu yerdagi telefonni shakli bu. Ya'ni telefon qanaqa bo'linishi. Kontrol bossalaring mana bunaqa chiqadi. 3 ta 4 ta sloyli maskalarda bo'ladigan bo'lsa, buni ishlatsalaring bo'ladi. Bitta sloyli maskada bu shart emas. Bu yerda iPhone 8 belgilangan, xohlasangiz Androidga belgilashingiz mumkin. Androidda Galaxy S9 18 ga 9 razmerda. Bu yerga yana bir marta material qo'shamiz. Ya'ni material degan joy bor. Qo'shib materialda 1 u 2 qilaylik. Nomini просто nomer bilan yozib tushunish osonroq bo'ladi.
Buni 1 qilamiz. Ya'ni 1 ga kirib, 1 bossang, o'ng tomonda mana bunaqa joy chiqadi. O'ng tomonda materials degan joyga kirib, plyusni bossang 1 chiqadi. 1 ni bosib qo'yasiz. Sizlarda 1 ni bosganlaringdan keyin yana qo'shamiz. Kompyuterdan import for computer degan joy bor. Shuni bosamiz. Bosib biz o'zimiz tayyorlagan mana maskani ko'chiramiz bu yerda ochmoq qilib. Ya'ni men yarim o'zbekcha qilib olganman kompyuterimni. Xo'p, buni ko'chiramiz. Keyin yana 1 ga bosib, men teksturaga maskani shunda bossak, men yuziga qo'yadi. Yuziga qo'ydi. Ko'rdinglar, men bu mana bu kamera degan joyi bor. Kamera emas, video degan joyi bor. Kamera rasmini qo'yib qo'ygan. Shuni bossalaring, xohlagan bir shakllarni kirgizsalaring bo'ladi. Men bu odam o'zgartirishlaring mumkin. Misol uchun men bu Yaponiya qarasmi shu. Keyin bu yerda pauza bor. Pauzani bossalaring, yuzini qimlayotgan joyda to'xtaydi. To'xtadi. Keyin 1 ga bosamiz-da, kontrol bilan mishkan roligini kontrol bosib mishkan roligini qimlasalaring, bu razmer kattalashib kichrayadi. Ya'ni buni bo'lgandan keyin sizlar nima qilsalaring bo'ladi? Sizlar bu yerda buni joyini to'g'rilasalaring bo'ladi, o'zlaringga moslab. Ya'ni bu burniga ozgina chiqib qolganda ko'rdilaring, ozgina bu yoqqa suramiz va pastga tepani ham to'g'rilasalaring bo'ladi bemalol. Va play bosamiz. Keyin bir qator tekshirib ko'rasizlar. To'g'ri tushdimi yo'qmi? Mana to'g'ri keldi. Endi buni eksport qilamiz. Mana bu yerda eksport degan joyi bor. Export file. Otini 1 deb qo'yaylik. 1 va 2. Sparksar programmani internetdagi sayti. Bu sayt silkasini ham qoldirib ketaman. Effektga kiramiz. Instagramni tanlaymiz. Instagram tanlasalaring, bu programmaga kirish uchun Facebook akkauntlaring bo'lishi kerak. Facebook akkauntga kirib, Facebook akkauntga kirasizlarda o'zlaringni registratsiya qilib, Instagram profillaringga ulangan bo'lishi kerak. Agar Facebook akkaunt o'zi bo'ladigan bo'lsa, Facebook akkauntni o'ziga effekt qo'shadi. Instagramni bossalaring, bu yerda Instagram ochmaydi. Effektni faylini ko'chirish kerak. 1.2 mana fayl ochamiz. Naзвание imya yozyapti. Ism yozamiz. Kategoriya. Xohlagan bir kategoriyani belgilasak bo'ladi. 4 tagacha kategoriyani belgilab qo'ysak bo'ladi. Ключ shart emas. Facebook profil или Instagram profil. Men hozir Instagram profili qanday qilib Facebook profiliga ulashni video qilib qo'shib qo'yaman bu yerga, bemalol ko'rishlaring mumkin. Instagram profilim. Instagram profilda tepasini bosamiz, настройка kiramiz. Account, связный account degan joy bor. Facebook. Facebookka meniki Ibrahim Ibragimov yozilgan, ulangan. Siznikini ham ulamoqchi bo'lsangiz, просто shu Facebookni bosasiz. Bosishingiz bilan login parol so'raydi. Agar Facebookingiz telefonda Facebookingiz bo'lmasa. Agar bo'lsa, login parol so'ramaydi. Просто разрешение berib, ruxsat berasanmi Facebookga kirishga deydi. Ruxsat beraman desiz, o'zi avtomatik ulab qo'yadi. Agar telefonda Facebookingiz bo'lmasa, Facebookda login parolni yoz deydi. Login parolni yozib, svязь qilib ulasalaring bo'ladi. Shu holatda qoladi va yana bizga kerak bo'ladi. Men bu yerda minimum разрешение 200 ga 200 piksel razmerda bo'lishi kerak, maksimum разрешение 700 ga 700 pikselda bo'lishi kerak. Ya'ni biz bu yerga kirib xohlagan bir, masalan, men buni asfalt rasmini oldim. Ko'chirib oldi. Bu faylimizga to'g'ri keldi. Qolgan joyiga tegmay turamiz. Просто сохранить qilamiz. Сохранить qilganimizdan keyin hamma yo'q bo'ldi. Keyin yana bir diqqatli narsa aytib qo'ying. Сохранить qilishdan oldin Facebook akkaunt bilan Instagram akkauntlaringni qarab olinglar. Сохранить qilib bo'lgandan keyin bularni o'zgartirib bo'lmaydi. Imyasini
qolgan narsalarni o'zgartirsa, Facebook akkaunt bilan buni o'zgartirish iloji yo'q. Endi bunda ko'rsa bo'ladi, ya'ni silkasini kopирование qilib telefonga tashlaymiz-da, shu silka orqali kiramiz. Xo'p. Maskamizning silkasi bu. Silkani bosamiz. Instagram. Radarjit. Mana maskamiz chiqdi. Просто username yozilgan xolos, boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Har xil fonlari bor. Masalan, bundan keyingi maska o'tadigan bo'lsa, mana bunaqa fonlarni ham qo'yamiz. Xudo xolasa keyingi darslarda buni ham o'rgataman. Bu maskada video olamiz, ya'ni maksimum 15 sekundgacha bo'lgan video olamiz. Undan keyin buni bosamiz-da, ochamiz. Videoni ko'chirib oldi. Bu yerda xohlasining oldidagi turadigan rasmni o'zgartirsa ham bo'ladi. Xohlagan narsalarni yozsangiz bo'ladi. 2 mingtacha so'z ta'rif berasizlar. Как bo'ldi. Shu holatda mana bu yerda effekt или аккаунт продвижения бренда любой товар. Buni belgilashdan shart emas. Отправить deb bosamiz. Отправить bosgandan keyin 10 рабочий ish kunida Instagram ko'rib chiqadi. 30-iyungacha ko'rib chiqadi maskani deb aytibdi bu yerda. Ya'ni ungacha ishlatsalar ham bo'ladi. Bemalol sizga podpisatsiya tashlagan odam ishlatib aynan qilaveradi. Agar 10 рабочий ish kuni davomida ko'rib chiqib Instagram komandadan ro'yxatdan o'tmasa, ya'ni litsenziya bermasa, o'sha maskangizni o'chirib qo'yadi, ya'ni foydalanishdan to'xtatasiz. Foydalana olmaysiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bilan podpisatsiya tashlashni eslangdan chiqarmaysizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Have you ever felt? Are you listening? Damn.